Assalomu alaykum aziz birodarlar, Alloh kuningizni xayrli va barakotli qilsin. Mana mashhur hozirgi kunda shaharda qiroli deyilayotgan Li L9 Max modellik haqiqiy gibrid elektromobil hisoblanadi. Ya'ni u degani ikkita oldi orqa ikkita motor bo'ladi. Dvizyoga faqat benzin dvizyo faqat zaryadka uchun ishlaydi, tok ishlab chiqarish uchun. Ichki salonlarga kelamiz. Ko'rinib turganlar, tepada monitori bor. Ko'rinishlarni ko'ryapsizlar. Elektroparok. Eshik ochilganda pas ochiladi. Bu monitorlar ochiladi. Bu xalidinli bo'lishi kerak, adashmasam. Hamma jihozlari bor. Orqa paketini ko'rsataman. Orqa tomonda zaryadchigi, orqa o'rindiq. L9 Max bu juda ham hozir mashhur bo'lib ketdi. Bu zaryadchi o'rindiqda yana bagaji bor. Sideniyasini elektr boshqarish shu yerda. Uyda zaryadka qiladigan joyi. 60 zaryadka. Bu 380 ga, 3 fazaga, bu yakka, domashniyga, ikkovida ham zaryadka bo'ladi. 50 kilovatlik batareyka bor. Qaranglar, 130 kilovatlik, 200 kilovatlik ikkita motori bor. Xo'sh, 100 kilovatlik benzin ekan. Xarajati 0.86, eng yo'q deganda. Xarajat tok 100 kilovatiga 22 kilovat ketadi, 100 kilometrga deganim. 100 kilometri 205 smeshini aralashganda buni o'zini rasxoti haqiqiy benzinda eng ko'p rasxot qilganda shu. Chistiy elektrichkada toza tokda 175 kilometr yura oladi o'zi. 2023 model. Ko'rasizlar. Monitorlari tepasi va orqa passajirlarga monitor hamma yo'q joyida. Podlokotniklar bezprovodnoy narsalar ham qo'shimcha komplektatsiyalar bor ekan. Telefon qilasizlar, mashinalarimiz tayyor, 72.5 ming. Bu qora rangda. Mokri asfalti ham bor. Bu 72.5 ming deganimiz mana bu yerda ozgina sarapinasi bor. Mana plisos ekan, mana shu yerda ozgina nimasi bor, mana shuni berib yuboramiz. Skladdan yangilari ham bor. Yaqin kunda keladi. Uni narxini yozib qoldiramiz. Telefon qilsa 93 49 52 67. Assalomu alaykum.